Bizda nafaqat estrada sport yulduzlari, balki kitobxon yulduzlar ham bor. Ularni yosh kitobxon tanlovi kashf etadi. Bir necha yildan beri o'z bilimi va mutolaaga mehri sabab prezident sovg'asi Spark avtomobiliga ega bo'layotgan yoshlar soni ortyapti. Millionlar bellashuviga aylanib ulgurgan yosh kitobxon tanlovining saralash bosqichlarida bu yil 2,5 milliondan ortiq yoshlar ishtirok etdi. Eng bilimlilar kitobxonlar tanlovining respublika bosqichiga yetib keldi. 1 aprel sanasidan tanlovning 10-14 yosh toifasi bo'yicha yakuniy respublika bosqichi start oldi. Dunyoning hech bir mamlakatida yoshlarning kitob mutolaa qilishi uchun mashina hadiya etilmaydi. Ishonch bilan ayta olaman, bu imkoniyat faqat bizda bor. Kitob o'qigan Spark minadi. Ana shu shior ostida o'tkazilayotgan yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi 1 aprel sanasidan start oldi. Eng qizg'in jarayonlar, bahslar, munozaralar hali oldinda ekanligiga sizni ishontira olamiz. Bu yil jarayonlar yanada qiziqarli va hayajonli bo'lishi aniq, chunki tanlov shartlariga o'zgartirishlar kiritilib, tezkor savol-javob va erkin mavzu shartlari qo'shildi. Ochilish marosimida qalblari hayajonga to'la kitobxonlarga motivatsiya berish maqsadida Yoshlar ishlari agentligi direktori so'zga chiqdi. Respublika bosqichiga chiqdik, endi sizni qahramonlaganmiz. Har doim boshqa kitobxonlarimizga qaraganimda, prezidentimiz bir gaplarisiga tushadi, mana kerak bo'lsa Spark berib, kitob o'qishimiz yoshlar orasida qanday bo'lyapmiz. Ya'ni bu nimaiki yo'l bo'lmasin, O'zbekiston yoshlarni, bolalarni bilim olish uchun harakat qiladi, intiladi. Bu moddiy rag'batlantirish bo'lishi mumkin, ma'naviy rag'batlantirish bo'lishi mumkin, e'tirof bo'lishi mumkin. Kutilgan daqiqalar hayajonli onlar. Respublika bosqichi start oldi. Birinchi shart badiiy asarlar bilimdoni. Unda ishtirokchiga badiiy asardan parcha o'qib beriladi. Ishtirokchi esa 1 daqiqa vaqt ichida uning nomini topishi, 2 daqiqa vaqt davomida esa sharhlashi kerak bo'ladi. Unda birinchi ishtirokchi Farg'ona viloyatining kitobxoni bo'ldi. Uning oqibati shu bilan tugaydi. Boylar gala-gala bo'lishib, gavan savobga boshlashdi. Shu asar mening ta'minlar bo'yicha Yubi Alisherning 3 baqaloq asaridan birinchi. Baqaloqimiz. To'g'ri, 50 ball bor. Muhammad Fozil, hormang. Hayajonli bo'ldi juda ham. Birinchi chiqish oson emas albatta. Mana shu asar tushishini kutganmidingiz? Yo'q, to'g'risi kutmagandim, lekin kelishimdan oldin niyatim shunday edi. Yuri Alisherning 3 baqaloq asari tushib qolsa, nimani gapirish mumkin deb fikr qilgandim. Hakamlar sizga qo'ygan baldan bahodan rozimisiz? Siz juda ham xursand bo'ldingiz. Albatta roziman. O'tgan yillarda to'plagan tajribangiz sizga yordam berdimi? O'tgan yil ham yomon ishtirok etmagandingiz. O'tgan yilgi tajriba ha, menga yordam bo'ldi. Lekin o'tgan yil ham natija yomon emas edi-ku. Ozgina kamchiliklar bor edi. Shuni to'ldirishga 1 yil harakat qildim. Keyingi ishtirokchi Xorazmdan Javohir. U ham birinchi shartdan muvaffaqiyatli o'tib 88 ballni qo'lga kiritdi. Uni qo'llab turgan onasining hayajoni cheksiz. O'g'limning 2-chi yil qatnashishi hayajon kuchli. Hayajonlanib o'tirdim. Topolarmikan, topolarmikan deb. Yoz bo'yi o'qidilar. Pandemiya sharoitida uyda faqat kitob bilan shug'ullandi. Mana shu kitob ko'p o'qiganligining natijasini mana ko'ryapmiz bugun. Eng qiyin shart qaysi deb o'ylaysiz? Birinchi shartini qiyin deb o'ylayotgan edik, chunki ko'p 50 ta kitobning har birida 200-500 ta beti borda. Shuni topish juda ham qiyin. Kuch zalda qizg'in muhokamalar bo'lib o'tmoqda, chunki bu ishtirokchilarning barchasi berilgan adabiyotlarni qunt bilan o'qishgan va ular aynan hayajon bilan ishtirok etayotgan ishtirokchilarni monitor orqali ko'rib, javoblarni ham o'zlari topib muhokama qilib o'tirishibdi. Ayniqsa bizni e'tiborimiz tortgan 11-chi raqamli ishtirokchining hayajonlari boshqacha. Siz baravar bir qo'llab-quvvatlayapsiz ishtirokchilarni, tengdoshlaringizni. Mana taassurotlar qanday bugungi tanlovda? Taassurotlar yaxshi. O'zi bu yerga birinchi yil kelishim. Birinchi yilda o'zida ham respublikaga chiqqanim bu o'zim uchun omad deb o'ylayman. Eng muhimi Spark kutish emas, eng muhimi do'stlar orttirish. Tengdoshlaringizning ishtirokini qanday baholaysiz? Barchalari yaxshi. Barchalar qunt bilan o'qishgan, mehnatiga yarasha ball olishyapti. Kitobi ko'p inson emas, ko'p kitob o'qigan inson badavlatdir. Cheksiz xazina egasi bo'lib borayotgan yosh kitobxonlarga omad yor bo'lishini tilaymiz. Eslatib o'tamiz, tanlov 10 aprel sanasi qadar davom etadi. G'oliblarga esa prezident sovg'asi Spark topshiriladi. Donoxon Xatova, Ilyos Zamonov, Yoshlar.